Davlat san'at va madaniyat instituti rahbariyati soha mutaxassislarini bu yoqqa yuborib, ularni bolalarni, talabalarni qo'llab-quvvatlash, ularga bilim berish yo'nalishini kuchaytirish uchun va uni qo'llab-quvvatlash uchun mana ko'p mutaxassis ustozlarni yuborishyapti. Bu bolalarni tarbiya topishi, o'sishi, kasbga qanaqa ega bo'layotgan jarayonini biz kuzatib borishimiz kerak va buni natijasini albatta nima deydi, ko'rishimiz kerak. Mahorat sinflarini Farg'ona mintaqaviy filialda mana 2 kun davomida olib bordik aktyorlik mahorati va mana yig'ilgan guruh talabalari qobiliyati yaxshi, sahnaviy ko'rinishi, tillari, umuman gapirishda nutq madaniyatidan, san'atdan xabardor yigitlar. Juda o'qishga chanqoqliklari sezilib turibdi. Institutda tashkillashtirilgan tashkiliy ishlar, ijodiy muhit juda ham yaxshi yo'lga qo'yilgan. Darslardan bizni chiqargan xulosamiz va biz olgan bilimlarimizni qiyoslasak tarifi yo'q. Nima uchun? Baribir ustoz bo'ladi-da. Ularni har bir aytgan so'zlari xuddi Stanislavskiy aytgan so'zlardek biz yodimizda qoladigan darajada bir mahorat darslari o'tildi deb o'ylaymiz. Hali O'zbekiston san'atini rivojiga o'zining hissasini qo'shadigan, san'atda o'zining so'zlarini gapiradigan, san'atda o'zining o'rnini topadigan yoshlar, bo'lajak san'at yulduzlari bo'ladi va bu filialimiz hali juda ishonaman, gullab yashnaydi.